Сдача shart emas, aka, rahmat. Ya Shahboz, Ha. nega magazindan qaytib olmading? Сдача shart emas, sen boy ko'rinasan, o'rtoq, pulni berasan, сдача shart emas. Men 10 ming so'm so'rasam lekin yo'q deysan, ha? Sanga bersam boy ko'rinmayman-u. Keyin esingdan chiqmasin, qo'ltig'ingdan puli bo'lmasa ham барсетка tushmasin, tushundingmi? Bu jong'oq pong'oq tagida uxlab qolganman. Nega bunaqa oq chopon kiyib olgansan? Oq chopon emas bu, банный халат bu. Cho'milgandan keyin kiyiladi. Shunda ham boy ko'rinadi-da. Ha, endi temaga tushyapsan. Ket. Больше не вижу других, не ты самая, самая. Моя алая, алая, моя алая, алая. E, shunaqa cho'kchada ichilama bu. Cho'kicha emas bu, трубочка bu. Трубочка da ichsang аккуратный boy ko'rinasan. Haqiqatdan ham Achakoda Mojito Fresh, keyin bunaqa shlankachalarda ichsa, rostdan ham boy ko'rinar ekansan lekin. Toshkentga bugun keldingmi? Bugun. Qara, eslab qol. Boy ko'rinishing uchun har doim барсетка qo'ltingdan tushmas kerak. Tushundingmi? Mana ushlab yurishing kerak. Mana tushmas kerak, tushundingmi? Aha. Любой narsani mana трубочка da ichish kerak. Fotiha ichasanmi, chakka ichasanmi, qasam ichasanmi, har doim mana трубочка da ichishing kerak. Tushundingmi? Ha, bo'ldi, tushundim. Ey, men oq chopon kiyib olding. Hozir mana kallang ishladi, dovdir o'xshab kallang ko'tarib yurishing qara, oshqovoqqa o'xshab turib. Bu oq chopon emas. Bu boyacha hammom xalat. Ha. Hammom xalat. Cho'milgandan keyin kiyiladi. Ya ko'chada kiyib yurma. Shuncha narsani qayerda o'rganding? Yenam Toshkentdan, dadam qishloqdan. Xullas men метиска ekanman. Shu gap shiyda qolsin.